Sakrash kerak. Ha, boshqa yo'li yo'q o'xshaydi. Uchgacha sana. Sana. 1 2 3. Buyrug'ingni boshqasiga berasan. Hozir boplab adabiyni berib qo'yaman. Deckard Shaw, ahvollar qalay? Yaxshiman, Brinkston. O'qlaring tugadimi? Ha, omading bor ekan. Ha. Egningdagi nima? O'q o'tmas matoz, zirhlangan. Lekin o'tgan gal o'q o'tib ketgandi. Aniqrog'i 3 ta o'q. Ikkitasi ko'krakka, bittasi boshga. Bizga shunday o'rgatishgandi. Unutmadingmi? Attang biz bilan emasanda, do'stim. Kelajak itiyonlarniki. Do'stim? Ha. O'zgaribsan. Topding. Men takomillashdim. Men mukammal insonman.